Hayallanıp dur. Gülün açılma vakti sağlık güzel. Uzakta sen. Gol. Ağzı açıladı. Bize terimiz açılışını. Okuculara görsün. Sen adam. On gelinden bir sazı. Açıldı mı günümüz? Semiye'ninki açıldı kısa be. İçide sözlerinin özara bağlayıcı qo'shimchalarga moslashgan ya'ni gapimiz bor. Bo'yalib ketdi. Yo'q, bo'yalmadi. So'zlarning o'zaro bog'lovchi qo'shimchalar tushib qolgan gap bor. So'zlar tushib bog'lovchi qo'shimchalarni o'rniga qo'yib, gapni to'liq qilib o'qiymiz. Sabiya, o'zing nima? Oyim menga kitob sovg'a qildi. Menga deyilgan so'z bormi? Oyim men kitob sovg'a qildi. Ana shuni o'qiymiz. Endi yaproqlarida qo'shimchalar bor. Dan uzoqqa ko'rib shuning uchun tushuntirib bering. Dan, ning, zo, ge, de qo'shimchalar bor. So'zga solcha hamda bog'lovchi qo'shimchalar. Shulardan mosini nuqtalar o'rniga qo'yishimiz kerak. Oyim men kitob sovg'a qildi. Oyimga kitob sovg'a qildimi? Oyim menga kitob sovg'a qildi. To'xtab turing, Barakalla Samiya. Keyingisini. Samina. O'qi so'zingni o'qi. Maktabimiz bayram bo'ldi. Avval qo'shimchasiz o'qiymiz. Maktabimiz bayram bo'ldi. Qaysi qo'shimchani qo'ydim? Da qo'shimchasi. Maktabimizda bayram bo'ldi o'g'iljon. Qo'shimchasiz o'qi. Ay, Gulay, ko'proq so'z beringizda. Biz vatanimiz O'zbekiston. Qaysi qo'shimchani qo'yamiz? Ning. Bizning vatanimiz O'zbekiston. To'g'ri bajardimi uchsa? To'g'ri.